Oybekdan bir xonali zo'r kvartira sotuvga chiqyapti, do'stlar. Oybek shundoqqina, ha, bu tomoni Doktora klinika, ha, Logos maktabi, bu tomonda фруктовый magazinni oldidan kirib ketsangiz ham bo'ladi. Lokatsiya juda ham yaxshi, o'rtada joylashgan, to'rt qavatli uylarni to'rtinchi qavatidagi, ha, bir xonali kvartira. Holatlari yaxshi, ko'chib kirib yashashga tayyor holatda. Asosiy xona, ko'rishingiz mumkin, mana bunday уголок yumshoq mebellar qo'yilgan, remont holatlari yaxshi turibdi, konditsioner o'rnatilgan, romlari Akfa, mana ko'rishingiz mumkin, to'g'rida balkoni ham mavjud. Bu tomoni, bu yerda oshxonasi joylashgan, barcha romlari Akfa romlarda. Mana shu barcha narsalari qoldiriladi: yumshoq mebel, konditsioner, oshxona jihoz. Bu tomoni, mana tashqaridan kirish, oyoqtagilarni bu yerlarni kafel qilib qo'ygan. Bu yerda umumiy санузел. Holatlari yaxshi, kirib yashash uchun tayyor, o'zingizni zarur jihozlaringizni olib kirib yashasangiz bo'ldi. Mana shu turishiga, narsalari bilan egalar tomonidan 19 500 dollarga baholanyapti. Albatta, ozroq kam bor. Qiziqqanlar quyidagi raqamlarga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Bizga obuna bo'lib qo'ying, sizlarga bundan ham yaxshilarni ulashib boramiz.